Assalomu alaykum, qadrdonlar. Ko'rib turganingizdek, дачный stollarimiz ham bitta, inshaalloh. Uzunligi 2 metr bo'lib o'tadi. Hamma yoqlari российский сосна yog'ochda bo'lib o'tadi. Agarda shunaqa yaxshi, chiroyli, sifatli ishlar kerak, bizga aloqa chiqarasizlar. Ko'rib turganingizdek, sizlarga ham yaraqlatib, tindirib qo'yib beramiz. Hamma yoqlariga aka bo'lib o'tadi. Ikkitada o'rta yo'qlar. Inshaalloh, shunaqa eng full darajada, eng zo'r ishlar kerak bo'lsa, Skamaka brendga obuna bo'lib qo'ying, yo'qotib qo'ymaslikka. Xudo xohlasa, sizlarga ham chiroyli qilib beramiz. Uzunligi 2 metr, 10 kishiligi. Xonamiz 75 ga, uzunligi 2 metr bo'lib o'tadi. Eng qizig'i, mana, hamma yoqlari гайка болт. Ko'rib turganingiz, сварка larga e'tibor beringlar. Сварка lar vashim qilich, inshaalloh. Uyaltirib qo'ymaydi, sinib ketdi, qayrilib ketdi degan narsalar bo'lmaydi. Hamma yoqlari yaxshi. Yutuq tomondan, mana, betidan shuruplamasdan, orqa tomonlardan shuruplab, keyin ilm-ma'lum qilib tayyorlab qo'yganmiz. Shunaqa eng full darajada, eng zo'r ishlar Skamaka brendda. Xohlovchilarga jigarrang цвет dan qilib beraveramiz, xohlovchilarga o'zini tabiiy rangini qoldirib qilib beraveramiz. Bizni yo'qotib qo'ymani, bizga obuna qo'yinglar, xudo xohlasa, har bitta xonadonlarga qilib beraveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Murojaat uchun 94 461 55 53 bo'lib o'tadi nomerimiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Peshanasida gullarni ham, dizaynlarni ham har xil цвет da qilib, har xil ranglarda qilib, har xil dizayn gullarni tushirib qilib beraveramiz. Hozir bu chuqur sayoz, mayin mayda gullarni terilgan. Boshqacha gullarimiz ham bor, xohlovchilarga brendini ham tushirib beraveramiz. Masalan, мороженое xona, kafelar bo'ladigan bo'lsa, restoranlar, oshxonalar bo'lsa, chiroyli qilib o'zlarini brendlarini tushirib qilib beramiz. Bizni yo'qotib qo'ymani, bizga obuna bo'linglar, xudo xohlasa, chiroyli qilib beramiz. Skamaka brend.